İctimai tarmoqla deyim ki, deyabdi. İndi hazırcıda kızı gəpirdi, siz xüsusi məktəb. O xüsusi məktəbdəkilə hamısı özümüzdə oxuduqlar. Osmandan düşməgən. Lekin nəmə qədər o yerdə mühit başqa, oddiy məktəblədə mənə hazırlıqı mühit keskin fark qıladı. Sababı nəmə? Bəlkin bizdə oxuduqlarımız gə şərait yaratıb verilməyətkənliqimi, yox ki, umumən xüsusi məktəblərdə tələb başqaçamı, mərhəmət. Yəndi, təlimdən çıqqanım üçün mənə özüm qob gəpirib qoyub, bən küyünyərinin hamadan uzur çorab qoyub, mərhəmət. Assalamu aleyküm, mən Target International School məktəbədə matematik fənin üstazı xüsablanəmə və şunun gedək, məntiq fənindən həm dərs birəmə. Yəni, aldırları biz baba kalorlarımızı bilgənimizə fəqat matematik əməz. Məntiq fənindən həm kubraq şüqlənişkən, çünki onu kiyingi hayatı kubraq Mən hazır xüsusi sektor bilən, yəni özümüzü, canımız əçiyyətkən məktəblərə bağlıq bugün yeçimlərə aytəmən. Özümüzü tizimimizdə, bu mamalərdə, tar dairələrdə xalq ilib, bunun yeçimlə qıdır gəmimiz. Şülərdə bittikdəsi bilən ortaqlaşı mümkün. Məsələn, bizdə təlim, yəni ilim bilən tərbiyə məsələsi hazır qarışıb getkən kompleks mamma bub durubdur. Yəni, məsələn, dərs davamıda ilim alış xaqlayətkən məktəb oxuqçısı var. Unga xalaqit qilib, bolalarni oldida qolganlarni e'tiborini tortmoqchi bo'lgan tarbiyasi buzilgan o'quvchilar bor. Endi o'qituvchi Yo'q, oddiy maktablar haqida. Bizda ham bor, bizda yo'q demaymiz. Biz ular bilan ishlash uchun tutor shtabini ochganmiz. Ya'ni bir sinfda ustoz ilmidan chaqlamagan holda o'z ilmida davom etadi. Darsda vazifa qilib kelgan o'quvchi, boshqalarga xalaqit berayotgan o'quvchilarni o'z tutorlari, planshetlar orqali ko'rib turadi-da, dars jarayonini olib chiqib ketib, ular bilan alohida, uni maqsadi bo'yicha, uni nima o'zi maqsading seni kelajakda, nima uchun bu yerda yuribsan degan ma'noda ishlaydi. Ya'ni bizning ustozlarimiz hozir bechora bo'lib qolgandi, ya'ni ham tarbiya, ham ta'lim uni bo'ynida, bu yoqda shuncha yuklamasi, taqvim rejalari, o'quv rejalari borda, ustoz kelib, endi yonib dars o'taman deyotgan paytda bitta o'quvchi asabini buzib, ertalabda bo'lmagan, arzimagan narsa bilan uni asabini buzishi mumkin. Oilangizda gapirganim yo'q, chunki moliyaviy sektor shu. Mayli, fidoi ustozlar bor, shu oylikka chidab ishlayotganlar bor. Chunki shu shogirdlarni chiqarganda boshqa ish meni hayotim mazmuni emas. Shu ish meni hayotim mazmuni deyotgan ustozlar bor. Ustozlarga minnatdorchilik bildiraman. Chunki o'zim ishlamoqchi bo'ldim davlat maktabida. Masalan-da, nimadir muhit, ya'ni yangicha fikrlar o'tmaydi, yangi g'oyalar o'tmaydi. O'quvchilar yig'ib qandaydir to'garak ochaman desiz, to'garakni pulidan berasan. O'zi arzimagan 20 ming, 30 mingga to'garak yozsangiz ham, to'garak pulini tashlab ketdi. Mayli berasiz. Moliyaviy muammolari bor. Bu mayli, bu bitta masala bu. Bitta masala. Endi keyingi masala. Birinchi, demak, ta'lim bilan tarbiyani ozgina o'zimiz farqlab olishimiz kerak. Ustoz ilm uchun tayyorlanib kelib, ilm berish kerak bolaga. Ya'ni tarbiya masalasi bilan ishlaydigan, meni maslahatim ananaviy maktablarga tarbiya masalasi bilan ishlaydigan shuncha deb nima ishsiz yurgan psixologlarimiz bor. Bor unaqalar. Shularni yaxshi-yaxshilarini lekin tushga bosadiganlarni olib turib, ularni o'sha shtatga qo'yish kerak. Endi moliyaviy tomon ko'tarsa, qo'yib turib, dars davomida endi kameralar bor hozir ko'p maktablar xonalarda. Mayli endi planshet masalasi yo'qdir, lekin xonani kuzatsa bo'ladigan qissa bo'ladi. Darcha ochib eshikdan kuzatib turib, qaysi o'quvchi qanaqa xalaqit beryapti ustozga? Ilm bor joyda nur bo'ladi-da. Bitta inson shunoq bo'ldim, nur uziladi u joyda. Ustozni keyin tarbiyaviy sarflaydi. Bu bitta masala. Endi tarbiyaga vaqt sarflayotganda boshqa odamlarni rizqini o'g'irlaydi. Masalan, bitta o'quvchiga e'tibor beryapti, qolgan insonlarni rizqi o'sha vaqtdan. 5 minut ham, 10 vaqt ham, 10 minut ham. Biz Germaniya tajribasini o'rganib, tutorlar masalasini qo'yganmiz. Masalan, o'sha o'qituvchi o'zini kompyuterida qaysi o'quvchi xalaqit berayotganligi, o'sha ko'rinmas xalaqitlar ham bo'ladi-da, qitmircha gaplar yoki kimidir partasini ko'ylab o'tirishlar, tutorga yozadi, tutor kelib indamay olib chiqib ketadi. Tutor u yerda u insonni urishmaydi, so'kmaydi, uni maqsadlari bilan gaplashadi. Ertaga ota-onang, endi ularda endi ota-ona masalasi subyektiv ularda, lekin o'zini maqsadi, kelajakda kim bo'lmoqchisan, o'zi nima qilmoqchisan, hayotda maqsading nima degan savol bilan ishlaydi ular bilan. Meni taklifim birinchisi. Masalan, biz ham shunday ishlaymiz, insho yozdiramiz shu shaklda. Meni taklifim bu. Bu yaxshi bo'lardi agar ustozlar yelkasidan ham tarbiya berish. Endi tarbiya beradi ustoz. Ko'p 15 minut, 20 minut vaqt mana urush, janjallarga ketmasligi kerak-da. Biz ilmdan uzoqlashmasligimiz kerak. Biz shu ilmdan uzoqlashganimiz uchun shu holatga keldik. Keyin strategiya qilayotganda hozirgi zamon uchun adli strategiya, yangi kelajak uchun, ya'ni short term, long term deydi, qisqa muddatli planlar bilan uzoq muddatli planlar ishlab chiqishimiz kerak. Ustozlar mana ustozlari hurmat haqida kuyinib gapiryapti.
Mana televizyonda bitta ustozni ko'rsasin, necha yildan beri o'sha joyda chidab ishlayotganini ko'rsasin. O'sha insonga biz ko'rib havas qilaylik, shogird bo'lib biz. Boraylik oldiga ustoz qanday ilm olgansiz, qaysi ustozlar qo'lidan o'tgansiz deb. Ustoz shogird an'anasi bo'ladi shunda. Endi u endi oila yana gapirmayman, yana gapirgim keladi, lekin gapirmayman. O'sha ustozlar chidab ishlayotgani uchun. Endi ustozni obro'sini ko'tarish uchun men oddiy o'zim bitta maktabga birinchi xodim bo'lib borganimda shunday maktabda paydo bo'lib qolganman-da. Maktabda meni kichim bilmaydi ya. Uni rahbar odam tashkillashtirib, bolalarni yig'ib, bitta ustoz kelyapti maktabga ilm beradigan, nur taratadigan ustoz kelyapti. Masalan-da meni fikrim. Yig'ib, mana shu ustoz Abdulla ustoz bo'ladi. Sizlarga masalan algebradan dars beradi yoki rus tilidan dars beradigan ustozni tanishtirish yo'q. Yoki Teachers at Teachers loyihasini men taqdim qilganman. O'zim studentligimda o'zimizni Farg'ona politexnik institutini o'sha ta'lim inspeksiyasi bilan men ta'lim sohasida professional training in economics bitirganman. Ta'lim kasb ta'lim iqtisodiyotni. O'sha yo'nalishda men g'oyam ishlaganman. Ya'ni Teachers at Teachers bo'lsa, ya'ni uning ichida o'qituvchiga kerak bo'lgan eng yaxshi instrumentlar, o'sha instrument haqida gapirdi. Qo'llanma bo'lishi mumkin, kolonka chala bo'lishi mumkin, mana ingliz tili o'tadiganlar, ukaskasi bo'lishi mumkin, lazeri bo'lishi mumkin. Masalan, endi meni fikrim. Ja u darajada uni bermasa ham o'qituvchini tanishtirib, ustozimiz ilm berish uchun keldi sizlarga desa, u o'qituvchi qaytib ketish haqida ham o'ylamaydi. O'quvchilar ustoz sifatida qabul qiladi. Prosta xodim, kadr sifatida qabul qilmaydi. Bu ustozi obro'si uchun. Olimpiadalar masalasi ham to'g'ri ko'tarildi. Lekin men bitta narsani birinchi aytmoqchi edim. Bizni pedagogika sohasida ishlayotganlar aslida jadidchilarni bir kitoblarini titkilash kerak. Masalan, jadidchilar nima uchun o'sha paytda yonib chiqqan? Chunki soya ostida turgan hudud, soyadan ketgandan keyin o'sib unayotgan paytda boshida qo'yib olaylik tizimni deyishgan. Meni fikrim, o'zimning shaxsiy fikrim, Abdulla Avloniyni Turkiy Guliston yoxud axloq asarini o'qiganman. Men o'zim matematikman. O'qiganman, nima qilsa bo'ladi degan ma'noda o'qiganman. O'qish kerak, o'qishimiz kerak. O'shuning ichida yozilgan ikki xil toifadagi o'quvchi bor. Birinchisi qanotbaxsh so'zlar yetadi unga deydi. Ikkinchi toifadagi o'quvchilarga himchim bilan, ya'ni tayoq bilan o'qitasan deydi. Xo'p, biz qanotbaxsh kerak bo'lgan bolalarni mana ko'ryapmiz, litseylarda o'zi borib o'qiydi. Ularga sharoit keragi yo'q. Ularga video proyektor kerak emas. Siniq stul parti bo'lsa ham ustoz kerak, mel bor kerak, doska kerak bo'ldi. Unga o'sha ustoz kerakligi uchun boradi. Chunki unga qanotbaxsh so'zlar yetadi. Lekin biz ikkinchi toifadagi bolalar, ya'ni hozir ta'limni buzayotgan, tarbiyasi bilan boshqa bolalar rizqini o'g'irlayotgan bolalar haqida gapirganimizda, ular uchun xuddi shunaqa tutorlarni yollash kerak-da. Tutorlarga shtat ochib, meni taklifim, tutorlar ishlash kerak. O'qituvchi, mayli hozir telefon masalasi ham bo'ldi. Telefonga men teskari beraman. Ya'ni cheklash haqida emas, biz undan to'g'ri foydalanishni o'ylashimiz kerak. Buni ham ikki yondashish kerak. Mana qanotbaxsh so'zlariga, ya'ni o'zini motivatsiyasi bor, ichida motiv bor bolalarga bitta ustoz telefon ishlatishga ruxsat beradigan ruxsatnoma qilib berish kerak. O'sha maktabida lug'atidan foydalanish kerak, programmasidan foydalanish kerak. Chunki bu ilm fan nima uni dunyoni kesib, dunyoni uzib qo'yishdi, ertaga qo'shilib ketish bor dunyoga. Yo, endi bu yerda boshqa masalani to'g'ri tushunmayman. U sinflarda telefon olib kirish taqiqlangan sinflarda hammasida qulaylikka qo'shilaman. Kompyuter bor. Va o'qituvchi ularni nazorat qiladi, ilm yo'lida foydalanadi. Mayli, biz hozir haqida o'ylasangiz, yo'q deylik, planshet yo'q deylik, lekin o'sha o'qimoqchi bo'lgan bolani ruxsat berib, siz aytayotgan tizimni bu yoqdagi bolalarga qo'llasa bo'ladi fikrim. Keyin asosiy fikrim bor. Fidoi ustozlarimiz ushlab qolishimiz kerak ta'limda. Masalan, ko'pi xususiy maktabga o'tadi-da, o'tish xohlaydi. Mana ustozlar bekarga moliyaviy tomonni gapirmayapti. Shahar sentrlarida joylarda yashaydiganlar masalan o'sha pul bilan oilasidan orttirib ota-ona biz nima uchun o'qiymiz? Kelajakda ota-onamiz qarib kuchsiz bo'lganda biz unga suyanchiq bo'lish uchun o'qiymiz. A biz o'zimiz oilamizni pul oltira olmaydigan bo'lsak qanday qilib ota-onamizga orttirib beramiz? Shu haqda o'ylab fidoi ustozlar olib qolish uchun moliyaviy tomoniga ham e'tibor berish kerak. O'sha olimpiada o'tgandan keyin o'z olimpiadadan ham ikir-chikiri bor. Chunki olimpiadani Yevropada shuna o'rgansa bo'ladi. Ball belgilangan, o'tsa 1-chi o'rin, oralik 2-chi o'rin, oralik 3-chi o'rin. Qisin shunda 30 tadan birda olsin. Ana korrupsiya bo'lmaydi. Bu masalalar har bittasining yechimini ko'rsa bo'ladi. Keyin mana ijtimoiy tarmoqqa tarqab ketgan videolari sababi ham o'sha joyda ishlayotgan kadrlarga ham bog'liqda. Buni chiqarish yo'l qo'ymaslik kerak. O'qituvchining shanini internet tarmog'idan saqlash kerak. To'g'ri. U
Bunu hammaga yoyib ovoza qilib, o'zimizni yuzimizni cheteliklay ko'rsatish nima kerak bor? Biz o'zimizni xatoimizni o'zimiz to'g'rilash kerak. Men xususiy maktabda ishlaganim bilan ananaviy maktabga achinaman. Qaytaman qachondir, albatta qaytaman. Lekin bu tizim yaxshilanmasa qaytishning imkoni yo'q. Yangi g'oya bersiz qabul qiladigan odam yo'q. G'oya bersiz tepaga chiqasan, rayonodan tasdiqlatib ke, rayonaga borsang, respublikanski tasdiqlatib ke degan yaxshi-yaxshi g'oyalaringiz havoda qolib ketgandan keyin motiv o'ladi, energiya o'ladi, kelajakka bo'lgan ishonch o'ladi. Shuning shu muammolariga hal qiladigan fidoi insonlar ta'lim sistemasi tursa, sabr qilib turib bersa va shu g'oyalarimni bir endi bir kichkina ideyachalarim shular amalda bir ko'rsam xursand bo'laman, qachondir albatta qaytishim. Siz chet elda ham o'qib kelganmisiz? Chet elda o'qimoqchi bo'lganman, Norvegiyaning Oslo universitetiga Educational Global Global Integration Educational Policy o'qimoqchi bo'lganman. SIT balli ololmaganim uchun grant yuta olmaganman, kontraktga pulim yetmagan. Mana hozir o'zimiz SIT ni o'qityapmiz bolalarga. Bolalarni tayyorlayapmiz shunga. Xo'p, sizni taklif